It, eshak deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasululloh dedilar, yuzlaridan yog'ib nur, bolalar bu jannatning gulu rayhonlaridir. To'g'ri, ba'zi gulu rayhonlar ham kuydirar, sho'xligi ortib ketsa joningizdan to'ydirar. Bobom derdi, bolani so'kish asli emas eb. Jahlingiz chiqsa ayting, nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng, aslo demang o'l la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating ushalar. Har gapga ko'kda omin deb turar farishtalar. It desangiz it bo'lib, o'zingizni qopadi.